Надоел, надоел. Yig'ishlar hamma ish pishingni. Qachongacha begona yurtlarda birovni xizmatini qilib yuramiz? Sal o'zimiz uchun ham dam olishni o'rganaylik-da, yeyvili. Ha, ishlab keldik-ku. Ha, ish, ish, ish. Ishda bo'lib ketaylikmi mana shu o'rmonlarda? Peterni ko'rdingmi, shaharni ko'rdingmi biror marta san Megajek? Yo'q. O'rmonda yurasan, o'tin kesasan, bu qilasan, bu qilasan. O'zimiz uchun dam olaylik. Oylik oldingmi nachalikdan? Ha, kecha avans olganmiz. Davay, pulingni ol, bir dam olib kelamiz odamga o'xshab. Ha, unga patent to'lash kerak, e? Patent! Bor ana qiz, telefonda odam o'chirib turibdi. Umringning yarmi o'sha yerda o'tib ketadi. Ha, nima qildingsan ha? Ha, o'sha pulga patirlab ichaylik. To'g'ri aytyapti, o'zimiz uchun ham mazza qilib yashaylik bu hayot. Молодец. Sanga почетный грамота berdi, falyollo berdimi? Hech narsa bergan. Bermaydi. O, dam oldi o'zing uchun. Men o'g'laymi? Qo'ltig'ingga solib ketasan, buni nima qilasan? Qo'y joyiga. Assalomu alaykum, здравствуйте. Assalomu alaykum. Bu qizimiz сколько стоит? Тысячка кадрик. Один фотка тысяч? Ey, Onang nima Göbekli. Muhabbat xolayni qizimni ko'tarib olding. Ha, pulini beramiz deding-ku. Aman bitta fotkaga dedim. Ha, fotka dedingmi? Ha, Men boshqacha eshitibman-da. Mana, mana. брат, кушай его. Ey, ne kushi, iltimos. Кушай. Ah, tanacha maza qildi lekin. Patent puli ham ketdi-da. Yana patent deydi mana galan. Voy, men senga aytdim, o'zing uchun yasha dedim. Patent bilan tug'ilganmisan. Kim uchun yashash kerak ekan? O'zing uchun yasha. Ha, otangga rahmat. Na, qorni och qoldi, bu joyga borib ovqatlanaylik. Uyga pul jo'natishim kerak edi, kolbasa yeveraylik. Kim uchun yashash kerak dedim hozir. O'zim uchun. Qachongacha российский kolbasa yeysan? Undan ko'ra milliy taomlar yeylik. Откуда? Оттуда. Joycha qanday? Zo'r. Lekin pulimiz kam qoldi, oshna. Qimmat emasmi? Oshnasan pul deb o'lib ketasan. O'zing uchun yasha dedim masan jinniga. Bu choyxona plov o'zimizni o'zbek akalari ochgan. Peterni kindigida joylashgan, Liginskiy metroda. Ya'ni ovqatlarni yeb xuddi O'zbekistonda yurganday bo'lasan. Bo'pti, nima yeymiz? Qurtob yeysanmi? Ha? Qurtoba yeysanmi qiladi bular. Bu donormi? Danar, турецкий bu. Qara, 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 qara. Alo, bunga pishirib yesang bo'ladi. Davay, shu otib berlaring. Oshna, senga rahmat. Bir kun yashasak ham xo'rozda yashadik. Davay, xo'roz, ko'chaga chiqib turinglar. Men pulni beraman. Orqangga qarama. Ya, Bobur, молодец, zo'r ishlaysan. Брат, buni marketing deydi. Ertaga qurilishga boraman. Ularga ham bitta motivatsiyani beraman, mana shu zalni pulni to'ldiraman. Bugun pulni tashlab yuboring, брат. Bugun tashlab olamiz. Hali banyadan ham olishim kerak. Qalay bo'ldi oshnalar? Endi bitta massajcha, a? Pul qolmadi oshna. Вообще qolmadi. O'sha qoldi. Unda bor o'rmonga pulni ishlar, nima qilib o'tiribsan? Съебался отсюда. Съебался.